Профессор Кочкарбай. Assalomu alaykum, Registon kanalining suyukli bo'lgan muxlislari. Quyoshli kunlaringizni zavq-u shavqqa to'ldirib o'tkazyapsizlar degan umiddaman. Yaratganga behisob shukrlar bo'lsinki, bugun ham sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Jazirama kunda, daraxtni soyasida mazza qilib dam olib yotgan chog'imda birdan pop etib yonimga olma tushdi. Ko'z oldimga darhol Isaac Newtonning tortishish qonuni kelib ketdi. Axir, olma uning yoniga emas, boshiga tushgan edi-da. So'ng olmani oldim-da, paqqos tushirdim. Kelinglar, sizlarga tortishish qonuni va gravitatsiya haqida gapirib bersam. Xo'sh, nima uchun olma yerga tushadi? Nega u osmonga uchib ketmaydi? Yo bo'lmasam, yerga tusha yotib, o'rtada qotib qolmaydi. Ajoyib savollar. Bu savollarga soddaroq javob topish maqsadida Cho'pon akamning kitoblarini qo'limga shartta oldim. Ha, barcha savollarimning javobi gravitatsiyada mujassam emish. Xo'sh, gravitatsiyaning o'zi nima? Gravitatsiya lotin tilida tortishish degan ma'noni anglatadi. Gravitatsiya atamasi tabiiy fenomen, ya'ni g'ayrioddiy hodisa hisoblanadi. U jismlarning bir-biriga, ularning massasiga, ya'ni og'irlik vazniga mutanosib kuch bilan tortishishida namoyon bo'ladi. Demak, gravitatsiya jismlarga vazn berar ekan. Qanday qilib deysizmi? Hozir bilib olasiz. Gravitatsiyaning kuchi tarqoq materiyani yig'adi. Yig'ilgan materiyani esa birga ushlab turadi. Gravitatsiya o'zgaruvchan va egiluvchan kuchga ega. Shuning hisobiga yer, quyosh va olamdagi boshqa jismlar muvozanat saqlab turibdi. Gravitatsiya tufayli yer va boshqa sayyoralar quyosh atrofida, oy esa yer atrofida aylanadi. Ha, buyuk yaratuvchi bunday mo'jizani faqatgina birgina bo'l degan so'zi bilan paydo qildi. Mashallah. Ana, gravitatsiya haqida ham bilib oldik. Endi esa boyagi olma haqidagi savolga kelsak. Olimlarning fikricha, og'irlik vazni kichik bo'lgan jismlar vazni undan katta bo'lgan jismlarga tortishadi. Bunda jismlarning o'zaro joylashuvi hamda ular o'rtasidagi masofaning ham o'z o'rni bor. Mana shu sababdan olma yerga etib tushadi. Chunki olma kichik vazni va yaqin masofada turganligi bilan yerga tortishadi-da. Shunday ekan, agarda olmaning og'irlik vazni yernikidan katta bo'lganida edi, balki yer olmaning ustiga tushar degan xayol ham o'tishi mumkin. Yana ham soddaroq tasavvur qilishimiz uchun yerni ulkan magnit deb qaraymiz. Undagi jismlar esa gravitatsiya tufayli unga tortishib turadi. Azizlarim, bugungi gravitatsiya haqida ozgina ma'lumot bera olgan bo'lsam, bundan bag'oyatda xursandman. O'rinli savol va takliflaringizni kutib qolamiz. Ha, aytgancha, kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling, ey, deb qoluvchi professor Kochkarbay. Professor Kochkarbay.